Assalamu alaykum, jurnalistika kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum. Alloh nomi bilan boshlayman. Men hozir sizlarga Nuh alayhissalom hayot haqida gapirib bermoqchiman. Nuh alayhissalom İdris alayhissalomning nabirasi, Xudoga ibodat qiluvchi Lamakning o'g'li edi. Nuh alayhissalom uzun bo'yli, kelishgan, uzun va qalin soqolli kishi edi. Nuh alayhissalomning qavmi Iroqda joylashgan bo'lib, bu qavm sanamlarga ibodat qilardi. Alloh taolo bu qavmni hidoyatga chorlash maqsadida Nuh alayhissalomni payg'ambar etib yubordi. Nuh alayhissalom bu qavmni ko'p bor hidoyatga chorladi. Ammo hech kim unga quloq solmasdi. Aksincha zodagonlar Nuh alayhissalomni Nuh u ham bizga o'xshagan oddiy odam, faqat bizdan ustun bo'lmoqchi. Shuning uchun turli bo'xtonlar o'ylab topmoqda deya xalqni ishontirishardi. Nuh alayhissalom aslo chekinmasdi. U doim hidoyatga chorlashga harakat qilardi. Yana shunday harakatlarining biri sanamlar bayramiga to'g'ri keldi. U sanamlar bayramini o'tkazishga yig'ilgan xalq oldiga chiqdi va xalqqa qaradi. Allohga ibodat qilinglar, undan o'zga iloh yo'q deyotgan paytidan barcha sanamlar quladi. Buni ko'rgan xalq Nuh alayhissalomni toshbo'ron qilishdi. Bu xabar qirolning qulog'iga ham yetib bordi. Qirol darhol Nuh alayhissalomni zindonga tashlashni va barcha sanamlarni qaytadan tiklashni buyurdi. Nuh alayhissalom zindonda tura turib qirolni duo qildi. Shunda Alloh taolo qirolni bosh og'rig'i kasalligiga duchor qildi va olamdan o'tdi. Nuh alayhissalom zindonda turib aslo ibodat qilishdan to'xtamasdi. Qiroldan so'ng taxtga o'g'li Darmasel o'tirdi. Darmasel Nuh alayhissalomga bog'liq bir tush ko'rdi. Ertasi kuni xalqqa Nuh alayhissalomni majnun deya e'lon qildi va zindondan chiqardi. Nuh alayhissalom Alloh taologa iltijo qildi. Sen bu kofir bandalarni dunyodan qirib tashla. Zero ki ular o'z ilariga o'xshagan kofir bandalarni dunyoga keltirishmasin dedi. Shunda Alloh taolo sen bir to'fon kemasini yasa. Unga o'z oila a'zolaringni, barcha hayvonlardan bir juftdan va senga ergashganlarni chiqar va olov ichidan suv otilayotgan paytda yo'lga chiqinglar dedi. Shunda Nuh alayhissalom Alloh taologa qarata men duradgorman, ammo men to'fon kemasini qanday yasashni bilmayman dedi. Shunda Alloh taolo sen to'fon kemasini boshini xo'rozning boshidek, qornini qushning qornidek va dumini xo'rozning dumidek qilib yasa deya amr berdi. Nuh alayhissalom ishga kirishdi. Nuh alayhissalom to'fon kemasini yasayotganini ko'rgan odamlar sen nima qilyapsan, bunda qayerda suzmoqchisan deya uni ustidan kulishardi. Nuh alayhissalom ularga parvo ham qilmasdi. Nuh alayhissalom to'fon kemasini qurib bitkazdi va unga barcha jonzotlardan bir juftdan o'z uch o'g'lini va ularning turmush o'rtog'ini o'ziga ergashganlarni chiqardi va to'fonga hozirlik ko'ra boshlashdi. Qirol Darmasel to'fon kemasini va uning ichidagilarni yoqishga kelganida bir odam tandirda non yoqayotgan ayolni tandiridan suv otilib chiqqanini aytdi. Shunda qirol hayron bo'lib turganda Nuh alayhissalom bu bir to'fon boshlanishining bir belgisidir dedi. Shundan Darmasel u to'fondan xabar olishga yubordi. Suv borgan sari ko'payib, barcha narsalarni oqizayotganini aytishdi. Shunda Darmasel o'z oila a'zolarining oldiga shoshildi. Sababi to'fondan xavotirlanib, u tog'ning eng baland cho'qqisiga uy qurdirgan edi. O'z oilasini olib, u uyga qarab otlandi. Barcha xalq o'zini tog'ga bura boshladi.
Nuh aleyhisselam izə yolda düşdü. Onlar yeryüzünü 6 ay toxtasız gezişdi. Və Cudi dağıda gelib toxtaşdı. Cudi dağıda bir il küçüşdü. Və bir ildən sonra yerge düşdü. Yerge düşkəndən sonra onlar boza tutup Allah'a şükür kılıştı. Və o yerdə Samaniyin şəhrini qurub bitkəzişdi. Nuh aleyhisselam Tufan vakiyesi üzüldüğünden sonra yani 350 yıl yaşadı ve alandan öttü. Nuh aleyhisselam tufan kıymasında kulfunu oğlu Şam'a vergen idi. Şunday kılıp Nuh aleyhisselam bu kafirlerini 50 yılken 1000 yıl hidayette çarladı. Ama bu kafirler onun yerine yetişmezdi. Ve onu yolgancı deyip buhtallar tokuştu. Öz günahlarına yana koşuldu, günahlar koşuldu. Allah da Allah her bir işe bir fark etmez. O her bir işin öz cezasını verir.